Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen. وَإِنْ شِئْتَ جَعَلْتَ الْحَزْنَ سَهْلًا بِقُدْرَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز ومحترم مؤمن مسلمان برادرلر الله سبحانه وتعالى بعدد حمد سنالر بوسن كم مبارك رمضان آيينين avvaliden başlayıp kündüzleri roza tutup keçeleri teravih namazları da bedar bulup hatmi Kur'anlar kılıp bana yılının en uluğ keçesi Leylatul Kadir keçesine sağ selamet tinç aman yetip geldik. Bu keçe hemimizde malum ki başka keçelerge nisbeten min aydan afzal bir keçe olup bu keçede kılıngan bedarlık ibadetler yakşı bir işlerini sevabı uluğuluğunu hemmemiz yakşı bilemiz. Bu keçe Kadir keçesi, Kadir uluğ keçedir. Bu keçe takdir keçesi bandalarının bir yıllık takdirleri, rızkı rozguları belgilendiren keçedir. Şunun için Müslüman ümmeti özünün dastlabki küllerinden başlayıp Ramazan ruzasını tutmaklık farz bolgan yıllarından başlayıp bu keçeni daimi ravişte iman bilen, itikad bilen, İhlas bilen bedar utkazış. Bu gecede nafil ibadetlerini köprağa kılış, Kur'an derslerini kılış, dini talimatlarını organışını yurge koyup kirgen. Elhamdülillah bu yıl Ramazan-ı Şerif'ni evveliden bu yan o'tkazib kelayotganimiz ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali mavzusidagi suhbatlarimizdan eng dolzarb bir suhbat. Hammamiz uchun kerak bo'lgan bir mavzu aynan shu kechaga ushbu muborak masjidni qavmiga to'g'ri keldi. Allah subhanahu wa ta'ala'nın özüden yardım soragan halimizde bid'at deb atalgan mavzunu koldan kelganicha sizlerge bayanını kılışge hareket kılamız. Avval mumun musulman adamının kalbi makamatlarige doğru kelmeydigan Allah'ın güzel isimlerige zid bolgan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ahlaklarına hilaf bo'lgan noqulay holatlarni, maqomlarni, sifatlarni nimalardan iborat ekanligi va ulardan kufr, nifoq, shirk, fosiqlik va osiylik kabi yomon sifatlarni o'rganib ularni oqibatlarini gapirib o'tib, ulardan qalbimizni qandoq poklashimizni ham o'rganib o'tdik. Bugun mo'min bandaning qalb maqobiga zid bo'lgan sifatlardan bittasi bid'at to'g'risida so'z yuritamiz. Har bir mo'min musulmon banda bid'at nima ekanligini bilmog'i va undan ehtiyot bo'lmog'i, qalbini poklamog'i uni doimo o'zidan chetda bo'lishini harakatida bo'lmog'i lozim va lobuddir.
Bid'at sözü Arap tilidagi söz bo'lib, lug'aviy ma'nosi yo'qdan bir narsani yangi paydo qilish. Va o'sha yangi paydo bo'lgan narsani o'xshashi yo'q bo'lishini anglatadi. Hozirda bir odam bir narsani o'ylab chiqargan bo'lsa, yangitdan. Shu o'ylab chiqargan narsasi avvalda yo'q bo'lsa, buni bid'at deyiladi arabchada. Lug'aviy ma'nosi shu, yangitdan o'ylab chiqargan o'xshashi yo'q narsani bid'at deyiladi. Bid'atni shar'iy istilohdagi ma'nosi to'g'risida ulamolarimiz juda ko'p tortishgan. Boshqa masalalarda ham tortishuv, har kim o'zining fikrini aytish bo'ladi. Lekin hozirgacha ko'rib chiqqan sifatlarimiz ichida bid'atchilik ulamolarimiz ko'p tortishgan sifat yo'q ekan. Shuning uchun hozir hamma ulamolarni o'rganib chiqsak ham bid'atni shar'iy istilohi nima desangiz, bitta ta'rif yo'q. Bitta ta'rif yo'q. Hozir hammasini yig'ishtirib ulamolar siqib-siqib olib kelganda 3ta qoldi. Shuni o'zi ko'rsatib turibdiki, bid'at masalasi chigal masala. Buni hatto mujtahid ulamolarimiz ham to'planishib bir joyga qo'ya olmagan tarqoq narsa. Ana shuni e'tiboridan biz bu narsani diqqat bilan o'rganishimiz lozim bo'ladi. Bid'at nima degan savolga javob izlab, uni shar'iy istilohini topishga harakat qilgan ulamolar mazhablarida ham aralashib ketgan. Bir guruh ulamolar bid'atni bir xil ta'riflagan bo'lsa, ikkinchilari ikki xil ta'riflasa, bu tarafta ham to'rov mazhabni odami bor, bu tarafta ham to'rov mazhabni odami bor. Ana chigallik qanchalik bo'lgan. Hattoki mazhab bo'yicha ushlashga ham ulamolarning toqati qolmagan bu narsani. Birinchi yo'nalishdagi ulamolarning boshlig'i Imom Shofiy hisoblanadilar. Ya'niki mazhab boshlaridan Imom Shofiy shu fikrga qo'shilganlar. Bizning ulamolarimizdan mashhur, eng mutaaxir ulamolarimizdan mashhur Alloma Muhammad Amin Abidin shu birinchi guruh ulamolariga kiradi. Shofiylardan Abu Shama, Hanbalilardan, Malikiylardan, boshqalardan ko'p ulamolar birinchi turdagi ta'rifga ittifoq qilgan ulamolar bo'lib, ularni aytishicha bid'at degani Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlarida bo'lmagan narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu va sallamlarning davrlarida bo'lmasdan keyin musulmonlarning ichida chiqqan, oraga kirib qolgan narsani bid'at deyiladi, deydi ular. Ikkinchi guruhda ham shu. Ularni boshlig'i Imom Malik, ya'ni mazhab boshlaridan Imom Malik qo'shilib qolgan ularga. Bizi demak mazhabimizdan imomi Badriddin Ayni qo'shilganlar, yana bir ikkita imomlarimiz, yana Hanbaliylar, Malikiylar, Shofiylar hammasi to'planib, ular ham bir yo'nalishni demak tashkil qilishgan. Bu yo'nalishda ta'rifda imomi Shotibiyni ta'rifini umumiy ta'rif deb olishgan. U kishi bid'atni ta'riflashda aytadiki, bid'at shariatga o'xshatish uchun yangi dinda yangi paydo qilingan narsa bo'lib, u ila ibodatni ziyoda qilishga urinadi. Bu ham yetmay qolib, ikkinchi ta'rifimiz ham bor degan bular. Nima desa, bid'at dinda yangi paydo qilingan narsa bo'lib, shariatga o'xshatishga urinadi va uni undan murod shariatga yangilik kiritish. İkkita ta'rif. Birinchi ta'rifda ibodat, faqat ibodatdagina bid'at bor degan ma'no chiqadi. Ikkinchisida shariatda deganda muomalatda ham bid'at bor degan gap chiqadi. Demak, bu taraf tor olgan ekan. Ikkinchi taraf bid'atni ma'nosini tor olgan ekan. Bid'at deb ularni tushunchasida faqat dinni javhariga tegadigan narsada yangi paydo narsa bo'lsa, o'shini bid'at deydilar ekan. Dinni asliga, dinni asosiga, dinni javhariga taalluqli bo'lgan, keyin paydo bo'lgan yangi narsani bular bid'at deyishar ekan.
Ana birinci guruh Rasulullah'dan keyin çıkan ne mi bosa? O akidede mi, şeriyette mi, muamelede mi, adapta mı, başka da mı? Ne mi yenge bosa? Onu bidat deyişi olarken. Şimdi bana şu iki o tarifini hazır bir guruh adamlar, bir taifa var avagen. Tarifini. Birinci guruhtan alıp Rasulullah davrida bo'lmagan narsa bid'at deyişedi. Hukmni bu taraftan alışadı. Yani her bir bid'at zalolatdir ve her bir zalolat dozaqdir degan qoidani bunga urushadi. Mutlaqo noto'g'ri bu narsa. Çünkü Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni davrida bo'lmasdan keyin paydo bo'lgan bid'at narsani bid'at degan ulamolar bid'atni demek dalilini keltirishadi. O'z-o'zidan aytishayotgani yo'q bular. Dalillari bor. Şu gaplarini aytishiga. Shundan mashhur hadis bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man sanna fil islam sunnatan hasanatan va amila biha. Va amila biha falahu ajruhu va ajru man amila bihi min dun an yanqusa min ajrihim shay'an." وَمَنْ سَنَّ سُنَّةً وَمَنْ سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ سُنَّةً سَيِّئَةً وَعَمِلَ بِهَا فَلَهُ أَجْرُهُ وَأَجْرُ مَنْ عَمِلَ فَلَهُ وِزْرُهُ وَوِزْرُ مَنْ عَمِلَ بِهِ مِنْ دُونِ أَنْ يَنْقُصَ مِنْ أَوْزَارِهِمْ شَيْئًا. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytadılar ki, kim İslam'da bir yaxşı sünnet payda kılsa va o'shanga amal qilinsa, o'sha paydo qilgan kishiga o'zining ajri ham beriladi va unga amal qilganlarni ham ajri beriladi, lekin u amal qilganlarni ajri bunga olib berilmaydi. Ularga o'zi ajri turaveradi, lekin bunga o'shining ajricha ajr beriladi. Kim islomda bir yomon sunnatni paydo qilsa va unga amal qilinsa, o'sha yomon sunnatni paydo qilgan odamga o'zini gunohi ham bo'ladi va u paydo qilgan sunnatga amal qilganlarni ham gunohi bo'ladi, lekin amal qilganlarni gunohidan hech narsa qisqarmaydi. Mana ochiq oydin ko'rinib turibdi. Demak, yaxshi bid'at bor ekan, yomon bid'at bor ekan. Yaxshi bid'at qilganga ajr savob bor ekan, unga amal qilganlarni ajridan ham bunga mislicha berilib turar ekan. Yomon bid'at bor ekan, ana uni demak paydo qilganni o'ziga gunoh yozilar ekan, o'sha paydo qilgan sunnatiga yomoniga amal qilganlarni gunohidan ham bunga o'sha mislcha yozilib turar ekan. Demak, sahih hadis payg'ambar alayhisolatu vasallam aytib turibdilar. Mana bu demak bitta dalil. Ikkinchi dalil bugungi kunimizni ham siz bilan bizga tarixini eslatadi. Bu dalilni muhaddis ulamolarimiz Xalifa Hazrati Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning xazinadorlaridan xazinadorlaridan rivoyat qilinadi. Ibn Abdin al-Qori aytadilarki, bir kuni davlatni ishini tugatib Umar ikkovimiz kechqurun tashqariga chiqdik. Ramazon edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni masjidlari oldidan o'tib qoldik. Qarasak, kimdir o'zi namoz o'qiyapti. Yana kimdir namoz o'qib orqasidan 3-4 kishi iqtido qilyapti. Yana kimdir gaplashib yoki bir zikr qilib yoki boshqa narsa. Hamma har xil holatda turibdi. Ramazon kechasi. Shunda Hazrati Umar to'xtab turdida, bularni bir qorini orqasiga to'plamasak bo'lmas ekan dedi-da, ertasiga Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ni chaqirib, u kishiga tayinlab, masjidni yaxshi supurib, tozalab, qandillarini yoqib, chiroyli holga keltirib, odamlarga bugungi kundagiga o'xshagan xatmi Qur'on qilib berishni topshirdilar. Shuning uchun butun ummat Hazrati Umarni duo qiladi doim. Hazrati Ali duo qilganlar. Alloh taolo Umar bizni masjidlarimizni qanday yoritgan bo'lsa, uni qabrini shunday yoritsin deb duo qiladilar.
Haligi narsa joriy bo'lib yo'lga tushib qolgandan keyin yana bir kun haligi odam bilan xazinador bilan Hazrat Umar chiqib kelib, Hazrat Umar ko'rsalar, Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu chiroyli qiroat bilan xatmga o'tayaptilar. Qolgan hammasi chiroyli bo'lib, iqtidoda tik turib, somi bo'lishyapti. Shunda aytgandi: "Ni'matul bid'ati hadihi." Mana u qanday ham yaxshi bid'ata. Odamlar haligi holidan ko'ra bunisi yaxshi emasmi? Deganlar. Mana shu, demak, Hazrati Umarning shu gaplari ham bid'ati hasana borligiga dalil bo'ladi. Haligi ulamolarimiz mana shu dalilni olishib kelgan. Yana bitta hadis bor. Unda ham Urva ibn Zubayr man deydilar, ravi ikkovimiz masjidga kirdik, Rasulullohning masjidiga kirdik. Borsak, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu Oyisha radhiyallohu anhaning hujralarining yonida o'tirgan ekanlar. Choshgoh payti edi. Qarasak, odamlar jamoat bo'lib zuho namozini o'qishyapti. Hayron bo'ldi-da, bularning namozi nima bo'ldi desak, bid'at dedilar. Zuho namozini jamoat bo'lib o'qish yo'q. O qavm endi shuni bir xohlab o'qishyapti ekan. Savobi ko'proq bo'ladi degan umidda bo'lsami, boshqami? Lekin ulkan sahobi innamay o'tiribdilar qarab. Birov so'rasa bid'at deyaptilar, demak rozi bo'lib bid'at deyaptilar. Mana shunga o'xshagan narsalar bilan ulamolar aytadiki, bid'at to'g'risi ham bor, noto'g'risi ham bor. Nariga ikkinchi bid'at ta'rifini tor olgan, faqat dinni aslida javharidagi narsagina bid'at bo'ladi degan ulamolarni ham nima dalillari bor. Dalillari bor. O'sha dalillarini keltirishadi. Mazkur dalillar ikkita hadis. Man ahdasa fi amrina shay'an ma laysa minhu fa huwa raddun. Deyilgan. Boshqa bir hadisda sharrul umuri muhdathatiha. Kullu muhdathatin bid'atun va kullu bid'atin dalala va kullu dalalatin finnar. Birinchi hadisda aytiladiki, payg'ambarimiz alayhisalatu vasallam bizni bu ishimizda, ya'ni dinimizda undan bo'lmagan narsani kim paydo qilgan bo'lsa, uni ishi rad qilinadi, deyilgan. Ikkinchi hadisda ishlarning eng yomoni yangi paydo bo'lganidir. Har bir yangi paydo bo'lgan narsa bid'atdir. Har bir bid'at zalolatdir va har bir zalolat do'zaxdir, deyilgan. Bu hadislar haqiqatan dinni javharida ayni aslida o'zgartirish kiritish uchun qilingan urinishga to'g'ri keladi. Shuning uchun mazkur keng olib payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrida bo'lmagan narsa bid'atdir degan ulamolarimiz bid'atni bir necha qismga bo'ladilar. Birinchi qism deydilar, vojib bid'at. Ya'ni qilmasa bo'lmaydigan, qilmasa musulmon ummati farzi kifoyani tark qilgan sifatida gunohkor bo'ladigan bid'at. Bunga misol bormi? Qaysi narsani shunaqa deymiz desa aytishadiki, arab tili qoidalarini o'rganish ilmi shu. Chunki bu qoidalarni bilinmasa Qur'onni bilinmaydi, sunnatni bilinmaydi, shariatni bilinmaydi. Musulmon ummatidan bir guruhi chiqib, nahvu sarf arab tili qoidalarini o'rganib, Qur'onni, sunnatni, shariatni tushunib, xalqqa gapirib berib turibdimi? Shu yetadi. Agar hech kim o'rganmay qo'ysa, unda ummat hammasi gunohkor bo'ladi, deyishadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrlarida hamma arablar sof tabiatli arablar bo'lgan. Gapi o'zidan o'zi to'g'ri chiqavergan. Qur'onni shunday eshitish bilan tushunavergan. Hadisni shunday eshitish bilan, chunki ularni o'zini iste'dodi shunaqa sof tabiatlik arab tilini onadan tug'ilganda qo'shilib tug'ilganday bilishavergan. Keyinchalik payg'ambar alayhisolatu vasallamning vafotlaridan keyin islom keng tarqalib, arab mas xalqlari ham musulmon diniga kirib, arablarni o'zi ham boshqalar bilan aralashib tilini unutib qoidaga muhtoj bo'lib qolganda Hazrati Alining davrlarida arab tili qoidalarini shakllantirish boshlangan.
Ana endi şu ilimlerini organiş, şeriatını organişke kerek bak bakan. Avval bu gap yok idi Resulullah'ın vaktinde. Nahu ders degani yok idi, sarf ilimi degani yok idi, başkası yok idi. Müslüman ümmeti ihtiyacı şu bunu payda akıldı ve onu organişini demek başladı. Mana şu bid'at keyin payda buldu ve o vacibdir. Çünkü vacib narsani ado etişke kerek degan hizmet bu. Nahuni, sarfni, arab tilini o'rganmasa, Qur'onni, sunnatni, shariatni, boshqa narsalarni tushunishi mumkin emas. Hamma ummat demak gunohkor bo'ladi. Demak, bid'atni ikkinchi qismi ular aytadilarki, harom bid'at. Harom. Gunoh. Bu nima desa, xavorij degan mazhab paydo bo'ldi, aqidada buzg'unchilikka yo'l qo'ydi. Murji'a degan nima? Mazhab paydo bo'ldi. Akidada musulmonlarning ommasini e'tiqodini zid narsalarni aytdi. Qadariyalar, jahmiyalar, bular hammasi bid'at, muharram. Bunaqa narsa bo'lmasligi kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam davrlarida yo'q edi, hozir ham yo'q bo'lish kerak, chunki musulmonlarni zalolatga ketkizyapti bular, deyiladi. Ana undan keyin mandub bid'at, mustahab bid'at bor ekan. Bular nima desa, bularni bitta misoli madrasalarni tashkil qilish. Avval madrasa degan narsa bo'lmagan. Rasulullohning vaqtlarida masjiddan boshqa hech narsa bo'lmagan. Endi bolalar ko'paydi, dars o'qish kerak bo'ldi. Madrasani masjiddan ajratmasa qolag'ovur bo'lib ketdi. O'ziga yarasha sharoitlar kerak bo'ldi. Demak, islom ummati madrasani qurdi, tartibga soldi, ilm manbasiga aylantirdi. Bu ham bid'at. Rasul akram aleyhissalatu vesselam davrlarda yo'q edi. Lekin endi paydo bo'ldi. Lekin bid'at bo'lganda yaxshi bid'at. Ilmga, ma'rifatga, islom ummatini taraqqiyotiga xizmat qilyapti, deyiladi. Makruh bid'at bor dedi ulamolar 4-chisi. Bu nima makruh bid'at? Deyilsa aytiladiki masjidlarni ziynatlashni haddan oshirib yuborish. Odamni aqlini tortadigan. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam vaqtlarida devorni ko'tarib, qarini qo'yib turib, ustiga xurmon shoxlarini tashab qo'yilgan xolos. Masjid shu bo'lgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam namoz o'qib, yomg'ir yoqqan kuni tashqariga chiqsalar, peshonalarida loy turar edi. Sajdani yerga qilardilar. Endi o'sha masjidlarga ziyoda naqsh berib, odamni ham xayolini tortish boshqa narsa bid'at. Ibodatxona uchun mayli, lekin bid'at bo'lganligi makruh, yaxshi emas. Ana shu. Undan keyin, demak, mustahab bid'at ham bor, 5-chisi deyiladi. Bu mana shu kiyinishda, yeb ichishda, odatdagi narsalarda avvalgi bo'lmagan narsalarni qilish. Ovqatni tanlab yaxshi-yaxshisini yeyish, misol uchun kiyimni sal tuzatibroq kiyishga urinish ma'nolari, bu ham bid'at. Lekin bu odatga kiradigan bo'lganiz, mayli mustahab qilsa mayli deyilgan. Lekin faqr darajasiga, kibr darajasiga, maqtanish darajasiga o'tib ketmaslik kerak deyiladi. Mana shu tarzda demak bid'atlar bahonalanadi. Bularni ajratiladi. Demak ikki tarafnikini qo'shib oladigan bo'lsak, birinchi tarafniki umumiy katta ma'noni, keng ma'noni olsa, ikkinchisi tor ma'noni olib, faqat ibodat bobida, shariat bobidagi narsalarnigina qaraydi. Dinni asli deydi, bu mutlaqo bo'lmasligi kerak degan gapni aytishadi. Ikkovi ham to'g'ri. Faqat o'lchovni to'g'ri qilish kerak xolos. Endi o'shularni hammasini o'ylab, tartibga solib qaraydigan bo'lsak, bid'atni umumiy tarzda ikkiga bo'ladi ulamolarimiz. E'tiqod masalasidagi bid'atlar va e'tiqodga bog'liq bo'lmagan ibodat va odatlarga bog'liq bid'atlar. Aqidaviy bid'at demak e'tiqod masalasida Rasul akram alayhissalotu vasallamning davrlarida bo'lmagan buzg'unchi e'tiqodlarni chiqarib mo'min musulmonlarni faromish, xotir qilib, ularni tashvishga soladigan narsalar. Bular dastlab Hazrat Ali'ning davridagi xavorijlarda paydo bo'ldi.
havariciler mümin Müslümanlarının aklına kelmagan narsalarını itikad derecesine ko'tarishdi. O'zlariga yoqmagan adamlarını qilgan amali uchun kofirga chiqarishdi. O'ziga yoqmaydi-da, shuning uchun kofirga uradi. Ularning qoni halol deyishdi. Xotinini asir qilib olsa bo'ladi, molini o'lja qilib olsa bo'ladi deyishdi. O'shuning orqasidan juda katta islom ummatini aqidasini dars keltiradigan darajada dahshatlik narsalarni o'ylab chiqarishdi. Shuning uchun ko'pchilik ularni kufriga fatvo bergan. Ularga qarshi urushni Hazrati Ali o'zi Hazrati Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan dalil keltirib, vojibligini e'lon qilib, ularga qarshi o'zlari jangga chiqdilar. Murji'a degan gaplar chiqdi. Murji'alar xorijiylarning teskarisi, ularga bilan tortishganlar. Xorijiylar ikki so'zni birida musulmonni kofir qilaveradi. Bular ularga qarshi bo'lib, iymoni bo'lsa bo'ldi, qolgani kofir bo'lmaydi deydi. Bu ham noto'g'ri. Bu ham noto'g'ri. Hatto ular la ilaha illallohni aytmasa ham ichida bo'lsa bo'ldi degan. Bu mutlaqo noto'g'ri gap. La ilaha illallohni aytib qo'yib boshqa ishni qilmay yuraveradi deyish ham bor. Bu ham mutlaqo noto'g'ri. Demak, bu ham demak katta bid'at. Buzg'unchi bid'at, harom bid'at. Uni qilgan odam do'zaxga tushadigan bid'at. Jahmiylar chiqdi, Jabriylar chiqdi, Mu'taziliylar chiqdi. Hammalari ana shunaqa aqida bobida buzg'unchilikka sabab bo'ladigan ma'nolar chiqdi. Ana shu ma'noda demak ahli sunna va jamoani aqidaviy mazhab shaklida shakllanishiga ham o'sha buzg'unchilar sabab bo'lgan. Ha deb o'zlarining gapini aytavergandan keyin, bir tarafta Imom al-Maturidiy, bir tarafta Imom Abul Hasan Ash'ariylar chiqib, shogirdlari bilan ahli sunna va jamoani aqidasi nimadan iborat ekanligini saralab ilm qilib tarqatdilar, asos soldilar, kitoblarini yozdilar. Ana shu asos bo'lib qoldi. Butun islom ummati shunga mahkam ushadi. Hozirgi kunda demak, kim ahli sunna va jamoani aqidasida tursa, inshaalloh aqidaviy bid'atlardan xalos bo'ladi. Unga qarshi chiqdimi? Demak, qarshi chiqqanda bid'atchi bo'ladi va aqidada bid'atchi bo'lishlik nihoyatda katta xatar bo'ladi. Nihoyatda katta xatar. Din uchun, diyonat uchun, bid'atchini o'zi uchun. Shuning uchun qadimdan ulug'larimiz bid'atchilarga aqida bobidagi bid'atchilarga qarshi qattiq turishgan. Hazrat Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning davrlarida Misr tarafta As-Subayg degan odam bir chiqqan. Iroqlik ekan o'zi asli, ismi Subayg ekan, ibn Asil ekan. Askarlarning ichida yurar ekanda ko'pchilik tushunmaydigan oyatlarni o'qib, bu nima degani? Ha bilmaymiz. Bilmasang bilib qo'y deb o'zining gapini aytar ekan. Odamlarni tashvishga solib, aqidasida shak shubhaga tushirish ma'nolari bo'lib qolgan ekan. Bu gap tarqagandan keyin u yerning amiri Amr ibn As radhiyallohu anhu xalifa Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuga maktub yozibdilar. Bir Subay degan odam chiqdi. Askarlarning ichida yurib, mana gaplarni tarqatyapti. U deyapti, bu deyapti deb namunalardan yozganda Hazrati Umar maktubni o'qib turib, u kishiga: "Ya Amr, mani maktubimni qo'lingga olishing bilan birinchi karvonga qo'shib Subay degan odamni mani oldimga yubor" deganlar. U kishi maktubni olgandan keyin birinchi karvonga qo'shib maktub qilib yuborganlar. Karvon boshi olib kelib Madina Munavvarani karvon saroyiga karvonini tushirib, haligi Subayni ham biriga o'tkazib qo'yib, o'zi Hazrati Umarni oldiga kirganlar. Kirib salom berib, maktubni berganda qarab turib, bu odam qani deganlar. Yuklar bilan karvon saroyida turibdi. Tezda olib kel. Agar qochib ketgan bo'lsa, seni o'zingni rasvo qilaman deganlar. Seni o'zingni jazolayman. Tezda olib kel deganlar. Borsa bor ekan. Yur deb olib kelganlar. O'tirib, "Xo'p, qani nima deyapsan?" deganlar. U endi o'zining tafsilotini aytgan. Aytganda roviyga Hazrati Umar o'zini ozod qilgan qullariga odam chiqargan. Bitta Xurmoni shohini olib kel deganlar. Katta Xurmoni shohini olib kelib, "Sen boshing aynib qopti, bola." deganlarda nega rasa kaltaklatganlar. Hamma yoqdan qon chiqquncha urg'izib, olib borib qamashib qo'ygan.
Yaraları bitkenleken yana alıp çıkıp yana vurganlar. Yana alıp çıkıp koygan. Üçüncü martta vurup torunçisine kegende hani bir adam subayık özü aitken. Ey amiral müminin. Eğer beni öldürüş niyetiniz olsa bir yolu öldürüp koyunuz. Eğer tüzelişimini haklı etken olsaydınız ben tüzeldim bol dedi. Hop ona kadar olsa otur bir yaka degeller de Irak'ın yeketesen özünü yurtun gidip hati yazı vergeller. Irak'ın valisi Abu Musa al-Eş'ariye. Şu hatını abargan palancı pistancı bid'atçı. O bulan hiç kim oturmasın, gaplaşmasın, arlaşmasın de hamasını tayinle vergeler. Abarıp Abu Musa'ya vergelerden keyin o kişi halka ilan kıgan. Haliki subay 100 kişi gaplaşıp oturgan cahaya barı otursa 100'e oturup gete vurgan adamlar. Tor kişi oturgan cahaya varsa tora oturup gete vurgan. Umuma hiç kim yapırmagan. Bir yıl sonra akıllı yürgen, ozu bir avroli ailenin adamı yiyken. Bütün halk umumdan umumdan gaplaşmaya koyken, salamını diye alıp yapmadan, bro salam vermeden, şuna kadar tazirini yiyken ki hiç ilacı yok. Bir yıl ötkenden ki, Hazreti Abu Musa al-Eş'ari, Hazreti Umar'a yine hat yazgalılar. Hat yazıp, bu Subayr ibn-i Asir'ine hali uzgardı, yakışıp oldu. Bir yıl devamında bid'atiden birer gapni biz eşitmedik degan manada bo'lsa kerak xat yozganlarida keyin Hazreti Umar bo'pti endi adamlar gapiraversin deganlar. Ya'ni bid'atchini shu darajada jazolangan. Rasul akram alayhisolatu vasallamning o'zlarining hadislari bor, xuddi shunaqa qilish to'g'risida. Mana shu tarzda bid'atchilarga qarshi kurashilgan. Sarafi solihlarimiz, sahobalar, ulamolarning davrlarida mana shu kabi ishlar yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun biz bu narsani juda yaxshi tushunib olishimiz kerak. Bid'atni oson sanamasligimiz kerak. Ana endi e'tiqodiy bid'atlar to'g'risida ulamolarimiz ittifoq qiladiki, agar bir odam ahli sunna va jamoa e'tiqod qilib turgan, mutawatir dalil bilan sobit bo'lgan asosiy aqoidlardan bittasiga qarshi chiqsa, inkor qilsa yoki qo'shimcha qilaman desa kofir bo'ladi. Ahli sunna va jamoa e'tiqod qilib turgan u sobit bo'lishi ohad, mutawatir emas, kuchli emas, ohad asarlar bilan, rivoyatlar bilan bo'lgan e'tiqodni inkor qilsa yoki boshqacha gap aytsa fosiq bo'ladi. Misol uchun azobi qabrni. Azobi qabrni ahli sunna va jamoa hammasi sobit deydi. Bu dünyada günahkar bo'lsa, banda dafn bo'lgandan keyin qabrida azob bor deydi. Ba'zi birlar yo'q, bu nima? Ahad hadisi man bo'lgan, u bu degan safsatani aytishadi. Ana shular ahli sunna va jamoa ijmo qilgan aqidaga qarshi chiqqanlari uchun fosiq deb e'lon qilinadi. Mana shu ma'noda biz aqida bobidagi bid'atlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ahli sunna va jamoani aqidasini qisqachasi bo'lsa ham matnlari bilan o'rganib olib, shuni dalilini bilmasak ham mahkam ushlab borishimiz kerak. Xo'p, endi muomaladagi, bu yoqdagi hayotdagi demak bid'atlarda ulamolarni, mujtahidlarni gapiga qaraladi. Hammasi ijmo bo'lib bu narsa bid'atdir degan bo'lsa, uni qilgan odamni demak qoralanadi, bid'atchi deb muomalasini qilinadi, tanqid qilinadi, to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qilinadi. Ulamolar o'zlari ixtilof qilgan masalalar bo'lsa, bir oz endi bu narsa yengilroq bo'ladi. Shuning uchun biz bid'atlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ulamolarimiz aytadiki, mu'min musulmonlarning ichida turli bid'atlarning tarqalishini sabablari nima? Nima sababdan bu bid'atlar tarqaydi? Mutaxassis ulamolarimiz aytadilarki, bid'atlarni mu'min musulmonlar ichida tarqalishining asosiy sabablaridan biri ilmsizlikdir. Qur'oni Karimni bilmaslikdir. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatini bilmaslikdir. Allohning shariatini keragicha bilmaslik oqibatida sunnatni qo'yib bid'atga yurish paydo bo'ladi. Bu ikkita uchta sababi. Keyin yana ulamolarimiz aytadiki, ehtimol Qur'onni ham bilar, sunnatni ham bilar, shariatni ham bilar, lekin islom to'la to'kis mukammal ta'limot ekanligini, uni nuqsoni ham, ziyodasi ham yo'qligini bilmaydi.
Hamma narsa İslomda bor. Qiyomatga javobini beradi. Meni izlab topay demaydi-da. Bu yerda gap kelmagan ekanda, men o'zim o'ylaydi, bir gapni chiqaradi. Bid'at. Haligi bid'atni chiqishiga bid'at egasini İslom to'la to'kis tugal mukammal Allohning ta'limotlar tizimi ekanligiga ishonmasligi sabab bo'ladi. Bu ham og'ir musibat hisoblanadi. Yana bir sababi Qur'oni Karim oyatlari bilan payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari orasida zid kelish yo'q, xiloflik yo'qligi, hammasi bir-biriga muvofiq ekanligini tushunib yetmagan odamlar mana shu narsalarni o'ylab chiqaradi, deydi ulamolarimiz. Bid'atni tarqalishiga, urchishiga, odamlarning o'rtasida demak o'rnashib qolishiga sabab bo'ladigan eng asosiy narsalardan biri ko'r-ko'rona urf-odatlarga berilish bo'ladi. Aynasa bizi hozirgi sharoitimizdagi bid'atlarni hammasi deyarli 80% shundan iborat. Allohni kalami turibdi aytsang, yo'q, bizi odamlar uyat qiladi deydi. Payg'ambarning sunnati turibdi, birodar buni qilma desang, odamlarga nima deyman men deydi. Odamlarni gapini Allohning gapidan ustun qo'yadi. Ba'zi bir musibat bo'lgan joylarda bir soat, yarim soat vaz qilasan odam kuyib pishib, undoq qilinglar, bundoq qilinglar. Mana shu narsa o'limda qiladigan sunnat, payg'ambarimizning hadislari bor, shariatda bu bor, fuqarolar u bor deysan, eshitib o'tiradi, turib yana teskarisini qilishaveradi. Ha, nimaga hozir eshitding yo'q desa, odamlar nima deydi? To'y to'rqinlarda ham shu. Sunnat turibdi, aytasan, tushuntirasan, yozib qo'ygansan, yo'q, odamlar nima deydi deydi. Hammasini olib kelib shunga taqalaveradi. Taqalaveradiki, odamlarni gapidan hadiksirash bor, Allohning gapi esga olinmaydi, Allohning azobi yodga olinmaydi, qalbini mag'or bosishi xayoliga ham kelmaydi, faqat odamlarni gapini o'ylaydi. Nima bo'lsa bo'lsin, urfi buzilmasin, odati buzilmasin, odamlar qilganini qilmay qolmasin. Otam qilgan deysh ham shundan. Otam qilgan edi, men ham qilishim kerak. Ehtimol otang noto'g'ri qilgandir. Shariat bunaqa bo'lmayapti, ko'r, qara. Undan keyin aytadi ulamolarimiz, buzuq tasavvuf ham shunga sabab bo'ladi. Hozir tasavvufni da'vo qilayotgan kishilarda ko'pgina sunnatga xilof narsalar to'liyotibdi. Yaqinda desam sal nima bo'ladi, bir yil, yarim yil, yarim yilcha oldinroq to'rtta shu toshkentlik yigitlar kirishdi. Tasavvufdaliklari ko'rinib turibdi o'zi tashqarilaridan. Bergan savollari shu bo'ldiki, taqsir birovga shayx sifatida bay'at qilib qo'ysa, keyin bay'atini qaytarib olsa bo'ladimi? Bo'lmadim, bo'ladi dedim. Chunki ulamolar aytgan, bu shayxlarga qilayotgan bay'at, u haligi katta bay'at emas bu. Siz nimaga buni deyapsiz desam, biz ham bilmasdan bay'at qilib qo'ygan ekanmiz, qarasak sunnatga xilof, shariatga xilof, e'tiqodga xilof narsalar ketma-ket chiqyapti. Eng kichkinasini aytsam deydi, asrdan keyin hammasi nafl namoz o'qiyapti deydi. Asrdan keyin nafl namoz o'qib bo'lmaydi desa, azizimiz aytganda ish turaveradi. Azizing bilmagandirlar. Bu yerda sunnat turibdi, shariat turibdi, hamma yerda yozib qo'yilgan desa, yo biz o'shani aytganini qilamiz. Qazo namozni shayxga qo'l berib bay'at qilsa, o'qimay qo'ysa ham bo'laveradi, gunohi kechirildi. Yo'q, unaqa emasdir. Yo'q, azizimiz aytganlar. Mayli, aziz aytgandir, lekin payg'ambar aytgan narsa bor. Shariatni hukmi bor. Bitta ilmligiga aytdim men. Xo'p, boshqalar ilmsiz ekan shuni qilyapsiz. Siz nimaga buni qilyapsiz? Siz o'qigansiz-ku. Bilasiz, o'qimagan bo'lsangiz, hozir kitob olsangiz qudratingiz yetadi o'qishga. Desam, ular kattalarni ko'rgan, ehtimol ular o'shilari, kattalari o'lib ketganlari dalili bo'lsa kerak deydi. Gapni qarang. Mana bid'at. Shuning uchun ulamolar asosan buzuq tasavvuf ham bid'atni xalqni ichida, mo'min musulmonlarning ichida tarqalishiga sabab bo'ladi.
Hakiki tasavvuf elbette sünnetke muvafık buladı. Buna kadar meselelerin bittesini kurtarmaydı. Lekin savatsız, ilimsiz, ne kadar avvalgi ötkenlerine eşitkenmen degen adamlarda ilimi yok tüfeylik bid'atını sünnetten üstün koyuyor. Bid'atını, şeriatını ahkamıdan yukarı tutuş gibi narsalar bugünkü günümüzde, hazır bir payette tarkalıyor. Ana şu buzuk tasavvufun ahırında ulamalar böyle de düşünü amal kılıç, düşünü amal kılıç deyip koyup diyor. O şeyim tasavvuftan çıkar. Bir düşünü körüp, keçesi körgen düşünü şeriat deyip kabul edilir. Bu mutlaka demek akılga doğru kemiydi kan narsa. Ana tasavvuf, tasavvuf deyip bid'atını kelip çıkış sebeplerini örgengen ulamalarımız onunla karşı kuraşını hem örgütlerler. Demek bid'atını aramızdan kurtarış için, onu bala afatından kurtuluşumuz için birinci ilimlik, marifetli buluşumuz gerek. Dinimizin, şeriatımızın, Peygamberimizin sünnetlerinin, Kur'an'ımızın koldan kekeni için yakışılıp organışımız gerek. Hani o şeylerde var neyse Allah'ın hükmü, onda yok olsa darrı bu olamaz bu bid'at ekendiğimiz. Bu bid'at ekendiğimiz. Şu bulan birge yine ulamalarımız taklif etediler ki Allah'ın dini doğrusudaki hükümlerini, gaplarını takvadar, yakşı, amanetli kişilerden ilimde maramıge yetken kişilerden kabul kılış gerek. Fasık, facir, çelamulla, işte seni bilmediklerinin gapını uşamaslık gereği dedi. Çünkü onlar hareket yaptı. Koş orada, her hal halatları var. Şunindek bid'atlardan kurtuluş için ulamalarını demek talimatlarından faydalanan halde köpçülük o şu bid'atçiler ile sohbetleşip onlara hakikatini düşündürüşem gerek. Şeriat nime, Kur'an nime, başka nime, kimne emri otadı, kimniki otmaydı, hemmesini yakışılıp düşündürüp, bayan kılıp veriş hallarını yoluna koyuş gerek oladı. Ana şunga o'xshab, keyin-keyin agar bid'at ashaddiy tus oladigan bo'lsa, endi bir oz qattiqroq gapirish kerak bo'lsa, mas'ul taraflar kuch ishlatishi ham kerak, deydi ulamolar aytadi. Mana ko'rib turibsiz, birodarlar, ana shuncha ko'p gaplar bor ekan. Shu bilan birga bid'atni bir kasofat ekanligi, ofat ekanligi, agar o'sha yomon bid'at bo'lsa şeriatga xilof bid'at bo'lsa, ulamolarimiz mana shu bid'ati sayyi'a deb atagan bid'atlar bo'lsa, buni qalbimizni biz poklashimiz kerak, ularga yaqin yurmasligimiz kerak, doimo ehtiyot bo'lib harakatda bo'lishimiz kerak. Bid'atni Alloh taolo Qur'oni Karimda qoralagan. Qoralaganda ham, rohiblarni qoralash borasida aytgan. وَرَهْبَانِيَّةً اِبْتَدَعُوهَا وَمَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ Yani İsa Aleyhisselam'a ergeçkenlerini kalbine Allah-u Teala yumuşaklığına, rahmetine sokan yakışı adamlar buluşken. İsa Aleyhisselam'ın talimatları da yürgen payette o şu rahmet, şefkat, öz işini vergen ama onlara havas kıyken. Lekin vakt otuşu bulan onlar rahibliğini bid'at tarikasında oylap çıkar işte. Yani tarki dünya açılıkını. Onlar da o şu rahip bogan adam uylanmaydı. Ayol erge çıkmaydı. Manastır degen, Allah'ı da Ruslar etedigen, ibadet khanasıge bağırıp yaşaşadı. Osumlikler bilen avukatlanışadı. Cende kıyımlarını kıyışadı. Ve hakeza ve hakeza. Bunların bir artasını Allah kılıylardı bunlarla etmeyen. Hemmesini özleri uylap çıkarken. Ana o şu bid'at. Bu katta bir felaket. Kur'an şunu yamallagan. Müslümanlar ham ana shunaqa narsalarni qilmasliklari kerak bo'ladi. Bid'at demek zalolat. Bid'at odamni demek shaytonning yo'lidan olib borishga vosita bo'ladigan narsa. Shuning uchun mu'minlar, musulmonlar ilojini boricha bid'atlardan uzoq bo'lishimiz kerak. Bugungi kundagi bid'atlarimiz aytyapmiz ko'p. Olum marasımlarda bid'at oluyor tipte. Toy marasımları hazır sünnetten göre bid'atke köprak
berilib ketgan. Agar quloq solib aytiladigan bo'lsa, kechasi yu kunduz gapirsangiz ham oz. Hozir mana shu kunda mana shu to'y, nikoh to'yini oladigan bo'lsak, g'irt teskari sunnatga. İslam ta'limoti bo'yicha er taraf sovchi bo'lib boradi, qizni qo'lini so'raydi. Rozi bo'lsa, u taraf qizga mahr beradi. Qizni joy bilan ta'minlaydi, joyini jihozlaydi. Uni hamma sarf-xarajatini o'zini bo'yniga, yelkasiga oladi. Qiz taraf qizini berib, rozi bo'lganiga tashakkur aytib, huzurlanib o'tirishi kerak. Chunki butun bir boshlik voyaga yetgan ota-onasi 17, 18, 20 yil tarbiyalagan qiz rozi bo'lib o'zini oynasini tashab bu yoqqa qarab kelyapti. Shariatning hukmi shu. Mana shunday bo'lish kerak, bu yerga keldimi, bu uyni a'zosi, uni nafaqasi hammasi erini zimmasida vojib ado etish kerak. Hozir nima? Hozir sovchi bo'lib borib, qizni topgandan keyin uni ashilib to'y bo'lsa, qanaqa mebel qarilishini kuyov taraf buyuradi. Qo'shnilarnikidan, qarindoshlarnikidan kam bo'lmasin deydi. Kuyovni ichki kiyimigacha olmasa, qizdan yuz o'giriladi. Bidat bu. Bidat bu. Yo'q narsa bu. Kecha davlatlarimizdan biri shu oyini boshida aytdi, mana shu Toshkentning o'zida hamma yo'qni qilgan deydi. Faqat choyshabi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bo'lgani uchun ajrashib ketdi deydi. Mani o'g'lim O'zbekistonda ishlab chiqarilgan choyshobda yotmaydi deb dedi, yigitni onasi janjal qilib ajrashib ketdi dedi. Domla o'zi ishtirok etib aytyapti shuni. Bu bid'at bo'lmay qayerda bid'at bor edi. Hozir bugun ro'zani kunida kelinlarni onalari qarindosh urug' bir bor puldor odamlarniga borib tilanishi yuribdi, qizimga tog'ora qilishim kerak deb. Hayitga tog'ora qilmasa bo'lmas ekan. Tog'ora 40 tami 50 tami balomi battarmi bo'lish kerak ekan. O'zini yegan narsasi yo'q. Tilanishi yuribdi, zakot so'rash yuribdi odamlardan. Nima qilasan desa, qizimga tog'ora qilaman deydi. Elektrinin pulini to'lagani yo'q, gazining pulini to'lagani yo'q, o'zi och. Lekin qiziga tog'ora bormasa, u yoq qizni demak haqorat qiladi. Orqangdan tog'ora kelmadi deydi. Bu qanaqa gap bu? Bunaqa narsalar to'lib yotibdi. Demak, biz buni tushunishimiz kerak, bilishimiz kerak. Demak, zararini foydasini ajratishimiz kerak. Shariatga muvofiq ish qilishimiz kerak. Shariatdan hech nima yo'q. O'ylash yo'q, so'rash yo'q. Kelin kelsa, kelinni namoz o'qiysanmi demaydi, lekin ertalab sahar chiqib, yasanib, shart shu. Ko'chani supurmasang bo'lmaydi deydi. Bolam, pokizamisan, tahorating bormi, namozingni o'qiysam degan gap yo'q. Bunaqa narsalar musulmon odamlarga hech to'g'ri kelmaydi. Kelinlarning tog'orasiga qarab, mebeliga qarab o'lchanmaydi. Shaxsiyatiga qarab, taqvosiga, diniga qarab bilinadi. Bular qayerdan chiqyapti? Hammasi dinni ta'limotini bilmaslikdan. Ovoragarchilik, isrof, har narsalar bo'lyapti. Mana kuzda Andijonga bordik, o'zimiz to'y qildik. Shunda men bilyapman, Andijonda odat shu ekan, qiz kelin bo'lib tushgandan keyin ikkinchi kunida ota-onasi unga orqasidan ovqat yuborish kerak ekan. 40 kun yuborilar ekan. 40 kun. O'sha o'zimiz bizni qarindoshlar aytayapti, bir kelgan ovqatni hisobladi 20 ming so'm deydi. 20 ming so'm. Gapirdigana keyin gapirib, shu o'zimizni oilamizdan boshlaylik. Ham qiz beryapmiz, ham kelin olyapmiz, shuni qilmaylik deb xalqqa aytib qildik. Gapirib bo'lgandan keyin odamlar tarqanda bir odam kelib, rahmat sizga. Juda bu mushkulda deydi. Nima desam, men o'zim qizimga 300 ming so'mlik ovqat tashidim orqasidan deydi. O'zi qarz o'sha odam, men bilaman. Bu qanaqa gap axir? Qayerdan chiqqan? Qaysi shariatda bor?
Mana shu narsalarni biz tushunib, ayniqsa mana shu yerda o'tirganlar hammalaringiz dindor, yaxshi insonlarsizlar. Avvalo o'zimizda tatbiq qilaylik shuni. Keyin o'zimiz gapimiz o'tadigan oilalarimizda qilaylik, qo'ni-qo'shni qarindosh-urug'larda qilmasak qayoqqa qarab ketamiz biz? Nima bo'ladi? Menga ayollar aytayapti, hozir deydi. O'sha boshqa yoqlarga borib madikor bo'lib yurgan ayollarning ko'pini so'rasangiz, qizimga tog'ora qilaman deb aytadi deydi. Moskvadan bir tatar ayol bizga mehmon bo'lib kelib gapirib beribdi. Eng iflos joylarda ishlayotgan ayollar bilan borib gaplashsang, qizimni turmushga chiqarmoqchi edim, palani o'qimoqchi edim, ilojim yo'q, shu yerga keldim deyapti deydi. Bu nima degan gap axir? Faqat to'y, faqat azar emas, boshqa yerda ham bunaqa narsalarimiz to'lib yotibdi. Shariatimiz o'zi ko'rsatib qo'ygan bo'lsa, isrofni harom qilgan bo'lsa, takabburlikni, xo'ja ko'rsatishni harom qilgan bo'lsa, endi buni kim qiladi bunaqa qilib? Buni kimdir boshlashi kerak, kimdir qilishi kerak. Men doim misol qilib keltiraman, bundan 15-20 yil oldin Toshkentda boshqa hozir boshqa viloyatlarda bor savollarda kelyapti. Bir odam vafot qilsa, ovqat qilishni boshlashar edi. Dafn qilib kelsangiz, osh tayyor turadi. Shuni ulamolar aytdi, hozir toshkentliklar eslayolmayapti. Yoshlar bilmaydi shunaqa ovqat qilish borligini. Alhamdulillah chiroyli, go'zal bo'lib qoldi. Sunnatga muvofiq, shariatga muvofiq, harom xarij gap yo'q. Taziyat chiroyli o'tyapti. Ana xayr ehsonni bo'lsa keyin qilaversin. Bunda ham isrof qilmasin. 27-40 demasin, shariatga muvofiq qilsin. Aytmayman, fikrimanki bo'lar ekan shuni qilsa. O'sha vaqtda gapirganimizda ko'pchilik qila olmaysizlar, buni necha marta bo'ldi, urindi, patvolar chiqqan bo'lmagan deg. Lekin alhamdulillah bo'ldi. Aqiqa masalasi ham shu. Aqiqani o'rniga boshqa har xil narsalar bo'lar edi, alhamdulillah hozir yurib qoldi. Shuning uchun bid'atlarni, shariatga xilof narsalarni bilib, aniqlab, demak, shularni chegaralab, shularga qarshi kurashishimiz kerak. Bunda ahli ilmlarimiz, imom domlalarimiz, mahallani oqsoqollari, katta kishilar hammalari birgalashishlari kerak. Kimnidir demak kuchi yetib qilgan bo'lsak, lekin ko'pchilikni bunga imkoni yo'q. Hamma narsalarni demak o'shunaqa tarzda biz yo'lga qo'yishimiz kerak. Ana shunda bid'at degan noshar'iy ishdan biz qutulamiz. Qalbimiz pok bo'ladi. Sunnatga amal qilamiz. Bu bid'atga chetgandan keyin albatta sunnatga amal qilinadi. Gunohni o'rniga savob olinadi. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak, amal qilishimiz kerak, manfaatlanishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bid'at, xurofatlardan o'zi asrasin. Dinini yaxshi o'rganib, shariatni ahkomlariga to'g'ri amal qilib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni sunnatlariga ergashib borishimizni nasib qilgan bo'lsin. Savol: Bomdod namozining sunnatiga yetolmay farziga qo'shildim. Sunnatni farzdan keyin o'qisam bo'ladimi? Bizning mazhabimizda farzni o'qib bo'lgandan keyin quyosh chiqquncha namoz o'qilmaydi. Bomdodning sunnati farziga qo'shilib tarqigandagina qazo qilinadi. Ba'zi bir hadislarda bor, payg'ambar alayhisolatu vasallam bir odamni ko'rib, o'sha o'qib olishni tavsiya qilganlari. Bizning mazhabimiz buni tahlil qilib, u oldin bo'lgan edi. Keyin, demak, bomdodni farzdan keyin namoz o'qishmaslik to'g'risida hadis kelgan va u kishidan qolgan deb, demak, tahlil qilishib shu narsani qo'yishgan. Quruq sharhi yo'q, ta'liqi yo'q. Hadisni o'zini o'qib olgan odam shunaqa bo'lib, keyin tushunmay qoladi. Chunki dars olmagan, bilmagan, hadisda turibdi. Bir sahobiy kelib farzga qo'shilibdilar-da, keyin turib nimani sunnatni o'qiyapti. Keyin Rasululloh chaqirib nimani o'qiding desa, sunnatni o'qidim desa, ha bo'pti debdilar. Yaxshi narsa. Lekin bu yoqda boshqa gap bor. Shuning uchun mazhabni targ'ib qilishni, mazhabga qarashni, demak, foydasi shu. U katta ulamolar hammasini biz bitta hadisning tarjimasini, chala tarjimasini to'g'ri o'qisak, ular shu bobdagi hamma hadisni yig'ishtirib, sanadini o'rganib, qaysisi qabul bo'ladi, qaysinisi yo'q, qaysinisi oldin kelgan, qaysinisi keyin kelgan, hammasini yo'liga qo'yib, bayonini qilishgan. Savol: Mo'min musulmon inson ko'rgan tushiga
qanday munosabatda bo'lish kerak? Xo'p, mu'min musulmon odam ko'rgan tushiga qanday munosabatda bo'lish kerak? Bu ham alohida bir ilm, hadis va hayotni bitta juzi tush va amsollar kitobi deb ataladi. Katta narsa. Hozir bunga to'liq javob beramiz desak, bitta kichikroq kitobni gapini gapirishimiz kerak. Mu'min musulmon odam tushini agar sunnatga muvofiq yotgan bo'lsa, ya'ni tahorat qilib, o'ng yon boshi bilan, o'ng kaftini o'ng yuziga qo'yib, bismika robbi va da'tu jambi duosini o'qib, shunday qilib yotgan bo'lsa-yu, o'sha kun bilan tun bir-biriga yaqin holatda tush ko'rgan bo'lsa, bir narsani bashorati bo'ladi, ya'ni alomati. Haqiqat emas. Tushlar faqat shunaqa alomat, bashorat bo'ladi, xolos. Yomon tush ko'rgan odam uyg'ongandan keyin chaq tarafiga 3 marta tuflasinda hech kimga tushini aytmasin. Yaxshi tush ko'rgan odam Allohga hamd aytsin, ularni odamlarga aytsa yoki o'zi bir yaxshilikka yo'yib, Allohdan bir yaxshilik bo'ladi shekilli menga degan fikrga borsa yaxshi bo'ladi. Savol. Yoshim 52 da. Oliygohda murabbiyman. Sizning radiodagi chiqishlaringiz yozilgan dasturlardan ta'lim berishimda foydalansam bo'ladimi? Hozirgi kunlarda poytaxt radiosi orqali berilayotgan eshitirishlar inshaalloh Ramazondan keyin biz bu yerda turgan yigitlardan iltimos qilamiz. Mana bir olim oliy ta'lim tizimida ishlayotgan mo'min musulmon 52 yoshidagi birodarimiz iltimos qilib yozyaptilar. Boshqalarga ham shu ma'noda bo'lishi mumkin. Inshaalloh ularni hammasini to'plab bir diskka, demak, chiqarib savdoga qo'yilsa, hamma olib manfaat topadi inshaalloh. Siz azizlardan bizni tilagimiz, istagimiz duo. Duo qilib turinglar kitob masalalarida. Shunaqa bu disk yoki tasmalar, boshqalar masalalarida Alloh o'zi yengillikni bersin, osonlikni bersin. Sizlarning xizmatingizlarga mana shu odob, axloq, xalqimizning manfaati uchun bo'layotgan narsalarni tezroq qo'llaringizga yetkazib berishni Alloh o'zi muyassar qilgan bo'lsin. Sizlardan umidimiz duo. Bu xizmatda turayotgan, qilayotgan bolalar hammasi nihoyatda kamtar bolalar. Hozir shu yerda o'tirishibdi, necha kundan beri bir duo qilib qo'yinglar haqqilarga desak, unashmayapti. Xudo bilsa bo'ldi. Alloh xayrlarini bersin. Yana ham ixloslariga ixlos qo'shsin. Alloh taolo mana xalqimizga bu ularni qilayotgan xizmatlarini barakotli bo'lishini nasib etsin. Savol. Men ko'pchilikdan qarzdorman. Niyatim shu qarzlardan qutulish. Bu muammoni hal qilish uchun o'qiladigan duo yoki suralar bormi? Xohlagan ma'noda, ya'ni qarzi bor odam so'rayaptiki, maxsus bir duo bormi qarzni uzish ma'nosida degan. Xohlagan, demak, tilida Allohdan so'rab duo qilsa bo'laveradi. Qarzni uzish to'g'risidagi duo degan gaplarni ko'pi zaif bo'ladi. Lekin avvallari ham aytib o'tdik, Al-Voqiya surasini rizq surasi deyiladi. Shomdan keyin Voqiya surasini o'qib, Allohga iltijo bilan, demak, duo qilib tursa manfaati bor. Namozlarda ham shuni so'rasin. Biz ham hozir har kuni tarovihdagi namozlarimizda shu qarzdorlarning qarzini uzishda Allohning o'zi yordamchisi bo'lsin degan duolarni qilyapmiz. Alloh shu duolarni ijobat qilib qolsa ajoyibmaski, qarzdorlarimizda ham boshlaridagi mushkullari oson bo'lsa inshaalloh. Xo'p, bugun Laylatul Qadr kechasi bo'lganligi tufayli bu kechaga bog'liq bir ikki og'iz so'zni ham aytamiz. Albatta, Laylatul Qadr kechasini iymon bilan, ixlos bilan bedor holda o'tkazilgan kishilarga katta va'dalar berilgan, gunohlari mag'firat qilinishi, jannatga daxil bo'lishlari, Alloh yorlaqib qolsa bir yillik qadar belgilanayotganda qadarlariga yaxshiliklar bitirish ma'nosi, shunga o'xshagan ming oylik ibodatdan afzallik ma'nosi, hammasi bu muborak kechani siz bilan biz uchun Allohning buyuk bir rahmati ekanligini, demak, tushuntirib turadigan narsalar. Shuning uchun bu kechadan unumli foydalanish harakatida bo'lishimiz kerak. Ulamolarimiz Laylatul Qadrni bedor o'tkazishlikni shartlaridan biri, bu ishni qilmoqchi bo'lgan kishilar
Xufton va Bomdod namozlarini jamoat bilan o'qisin deganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallamdan vorid bo'lgan hadisda kim xufton namozini jamoat bilan o'qisa, kechaning yarimini bedor bo'lgan bo'ladi. Kim Bomdod namozini jamoat bilan o'qisa, kechaning qolgan yarimida ham bedor bo'lganlik bo'ladi deb aytganlar. Shu bilan birga bu kechada nafl ibodat, qiroat, zikr, duo, ilm majlisi va boshqa narsalar bilan e'tiborni demak shunga qaratish kerak. Alhamdulillah mana bir qancha daqiqalaringizda suhbat bilan ma'rifat ma'nosida bid'atni bayoni, berilgan savollarga javob, bularni hammasi inshaalloh hammamiz uchun manfaat, xayr, baraka, yaxshilik bo'lishini Alloh taoloning o'zi nasib etsin. Riyo musulmon bandaning faoliyatida mutlaqo bo'lmasligi matlub narsadir. Bu juda ham og'ir bir ma'naviy dard hisoblanadi.